Manga qara, gaplarimni hammasini eshit. Qorningni toy. Labingni cho'chitir. Soching tayyor, kiyiming tayyor, guling tayyor bo'ldi. Bo'ldi. Oy, qaqish o'shmasin. Hozirki bolaga botiks qilgan qizda yoqadi. Keyin nima desa ham gapirmasdan deb nozlanib o'tirgan. Chindimi gapimmi? Yoshing 30 dan o'tdi. Bu yil uylanmasang bo'lmaydi. Tushuningmi? Ma, buni ol. Men senga o'rgatib turaman. Ma, buni taqib olgin. Qolganini o'zim o'rgataman. Yo'qol. Lalayib o'tirmasdan u bu narsa degin? Qizlar bilan birinchi marta uchrashuvga chiqishim. Nima deyishni bilmayapman. A, bilasizmi, biz bir soniya degan yangi programma yaratdik. Ichida 4 yo'nalish bor. Restoran, avtoservis, san'atkorlar, shifoxona. Oy, tomi ketgan. Qanaqa programma? Muhabbat haqida gapirgin. Bilasizmi, muhabbat juda go'zal tuyg'u. Ochmandek, och qoringa muhabbat ko'ngilga sig'armi? Mana bir soniya programmasida restoran bo'limiga kirasiz-da, xohlagan ovqatni masofadan turib zakaz qilsangiz bo'ladi. Chekini ham chiqarib beradi. Bo'ladi-da. Hozir shunday chiroyli qizni qo'ldan chiqarsa, hech bo'lmasa kelajak haqida gapirgin. Kelajakda bolalarimiz ko'p bo'ladi. Bola bo'lgandan keyin kasal bo'lishi bor. Uni ham bir soniya programmasi qilib, shifokorlar bo'limida xohlagan shifokorlar oldindan zakaz qo'ysak bo'ladi. Nima gullushab o'tiribsan? Qizga ber, qo'lini so'ra. Mana bu sizga. Qo'lingizni so'rsam maylimi? Yoqtirib qoldim degin. Yoqtirib qoldim sizni. Menga turmushga chiqishga rozimisiz? Oy, gapirib yorma, gapirib yorma, kallanilik kelatgan bo'ldi. Roziman. Nima qilyapsiz? Bir soniyadan sizga stomatolog qidiryapman. Ey, ey, uchalmay maymun qiz.